Hammaga assalomu alaykum. Kamina Ulug'bek Xolmedovman va siz meni YouTube kanalim orqali tomosha qilyapsiz. Videoni boshlashdan avval kanalimga a'zo bo'lishni, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni hamda like bosishni esingizdan chiqarmanglar. Ilohim yurtimizga kelgan kasallik tez-tez ketsin, dab bo'lsin. Kasal bo'lganlar karantindagilar tez-tez ko'chaga chiqsin. Kimdir choyxonasi qolib ketdi, kimdir to'yi qolib ketdi. Shu o'rinda aytib o'tmoqchiman, aprel oyida meni ham to'yim bo'lishi kerak edi. Lekin mana shu kasallik uchun to'ylarimizni sal keyinroq qoldirdik. Buni isbot esa mana o'sha zaksdan ham o'tib qo'yganmiz. Xudo xolasa mana shu karantindan keyin to'y qilamiz. Nasib to'yimizda da mehmon bo'lasiz deb umiddamiz. Xo'p, karantin davrida zerikmasligingiz uchun esa men qachonlardir qilgan Ulu va Momu serialimizni taqdim etmoqchiman. Bu qisqa metrajli seriallar. Qo'llar ichiga fanta quyib qo'yishdi. Rahmat aka. Sog' bo'linglar. He, og'zingga. Tegi teshi. Esimiz bo'lmish bo'lmagan. Oy, bizadan semizlar chiqmagan. Ulu man, Momu bu Mohirbek Fayzullayev ukamiz. Biz birgalikda ko'p qavatli domlarni, ya'ni ana 9, 12 etajli domlarni podvalda yashaydigan bo'mishlar haqida video qilganmiz. Bu video orqali hech kimni kamsitish niyatimiz bo'lmagan, g'oyani birodan o'g'irlamaganmiz. Faqatgina mana shu bo'mishlar orqali qanaqadir bir jamiyatdagi muammolarni olib chiqib berganimiz kelgan. Lekin juda ham ko'p sonli tomoshabinlarimizga taqdim etmaganmiz. Boshida bir-bir qo'ydik-ku, shu bilan udali chiqib tashadik. Lekin bu karantin davrida siz zerikmasligingiz uchun men mana shu videoni qaytadan taqdim etmoqchiman. 4 qismdan iborat hozircha bir-biriga ulab papuri qilib taqdim etamiz. Agar video sizga yoqadigan bo'lsa, unda izohda yozib qoldiringlar. Biz albatta davom ettiramiz. Va yana qaysi muammolarni hazil tariqasida olib chiqishimizni istaysiz, shuni ham izohlarga yozib qoldirsangiz, biz albatta har bir izoh yozgan insonimizni qadrlaymiz, hurmat qilamiz va ularning fikrlarini amalga oshirishga harakat qilamiz. Azizlar, yana bir bora ta'kidlab o'taman, kanalga a'zo bo'lishni, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yish hamda 2000 like bosishni unutmanglar. Biz siz uchun uydamiz, siz ham o'zingiz uchun uydasiz. Xullas, kasallik tezroq ketsin. Barchaga yoqimli prosmotr tilab qolamiz. Xullas, Ulu va Momu serialini taqdim etaman. Marhamat. Meni hayotim o'tadi ko'chada. Momu! Ye, yotibsan ishlamasdan, Momu. Nag'lay. Nechta bakalash ketirding? 6ta. Qolganini yeb qo'ydingmi? O'zim aytibdi ham mehnat qilgin kelmagan sani. Odamlarga ham hayronsan. Nima yo'llu? Qo'llar ichiga fanta quyib qo'yishdi. Chaqib ketdi bu. Rostdan aytibdi, yaxshi o'qimagansan. Momu. Ani Shoqosim sindoshimizni ko'rdim. Esingdami? Yeb, medsentrlar, lavash, milliy taom, non kabob ochib kuchayib ketibdi, iplos. Vashi kuchayib ketibdi, iplos. Sen bilan bizda qachon iplos bo'lar kim bizga o'xshadi? Shuna yurganimiz yaxshi. Bo'pti, yure, bakalash ketaylik. Eba, charchadim men. Tobag'imdan birinchi marta bo'mchi semiz bo'lganini ko'rishim. Ketdik. Nima chaynamasam, Momu? Halo. Bo'konda zvachkasiga berishuvdi. Zvachkami? Gugurt. Rahmat aka. Sog' bo'linglar. Bey o'rtoqlaring bo'lsa yetaver. Ulu? Ha. Bolali bo'lib kelyapti. Nimani
Koyla tardin bolali bo'lib. Bolamga yaxshi tarbiya beraman. Aha. Yaqlash kitir shurga tama. O! Mana bu qara Burak O'zibek bor-ku, Kemal Soydere turk aktyori. Kim u? O'zi menga o'xshagan bitta chiroyli aktyori bor ularni. O'sha bolali bo'lgan ekan, bizani Toshkentimizdan uy berishibdi. Bolali bo'lsa uy beryaptimi? Ne, shunaqa bo'ldi-yu. Biz ham bolali bo'ldik, bizga ham uy berib qolar. Qachongacha domni podvolida yashaymiz? Xotin yo'q. Ha, xotin yo'q. Lekin momo boya bolali bo'lgim kelyapti domdi. Ulu? Ha. Mumkin emas, lekin o'ylagan narsa. Momo uy ortiqchalik qilmaydi. Seni menga berdi. Momo! Ha! Ket tezroq. Ket. Mani bakalashgani qara. Tegi teshi. Bosh qayrilgan. Nima buni qilishyapti u tavba qildim. Odamlarga ham hayronsan. Momo, ha? Bir yilda necha marta cho'milasan? İki marta? İki marta? Balık bop kete. Özü günden kum geçti, özü adamdaki hayran kalmam, Mamur. Ne? Ya, televizörde gözüm çıkıp kaldı. Aldın esliğmen, televizörde piçinini reklamas kopuydu. Hüddü bize açtı. Keteden darını reklamas kopuydu. Hüddü bize keseldi. Endi hazır Pampers reklamas kopayıp geçip. Bu plan ne nöbe değişmek için? Tövbe kıldım. Bilmedim mi? Hani futbolçu ile var ha? Ha? Şöyle koyulmaz bende. Ne koyulmazsan? Gol olursa Kigo'yan futbol kazını geçip otadı. Hoş. Yaşı yaşı suzuncu ile uzun aklı mıydı? He, bu kasa bunu nöbe otadı. Ulu! Momo! Geldim ulu! Bildim. Katta, yürüyüşünden mi? Hadi indi. Kattaydı. Alo! Koşuydum di. Podvolda turadigan napred bori. O'shan bilan uchrashuv dedim. U seni sevmaydi, momo. U seni nima uchundir yuribdi, o'rtoq. Nima bo'lardi mana? Nima sevmaydi, mani sevadi. Qayerdan bilasan? Sevganda mana baklashkalarni berib yubordi. Ko'rdingmi? Baklash. Yerdan baklash. Charchab ketdi. Sandagi semiz bo'mish ko'rmaganman. Voy, bizadan semizlar chiqmagan. Ha, birinchisimmi? Mana nima u? Bu bog'chadan topdim hali. Bog'chadan? Otma! Arif! Napred bo'ru! Sizlar bola ko'rgim kelyapti dedim. Bola ko'rgim kelyapti. Nima qilding? Nima qilardim? Otam qilgan ishni qildim. Otang nima qildi? Otam menga bola kerak emas degan. Ne o'za? Ko'chaga chiqmasdan. Mana shu o'tirib sen bitta o'zing necha kundan beri? Men yolg'iz emasman, momo. Men kim? Men bilan shu to'rtta devor bor, momo. Bitta shular soxta emas. Ko'chadagi odamlar soxta bo'lib ketgan, momo. Tog'a jiyanni sotyapti, jiyan tog'ani sotyapti. O'g'il otaga qo'l ko'taryapti, momo. Kecha soyangga salom berganlar bugun kimdir
bol bo'lganda seni tanib olgani yo'q. Alam qiladi. Yosh qizlar hamma joyi soxta. Oilasi bor, guldek bolalari bor, yigitlarni yo'ldan urib, aynitib, sigir qilib sog'ibdi momo. Biz sen bilan ularning axlatini tergaymiz. Men qornim emas, qadrimga achinaman. Yo'qotma meni qorinda. Qornim bilan ishlamayman. Biz adamsimizda chiqmagan. Tarvinda bo'ldi. Tarvin. Kiraqlamiz. Kiraqlamiz. Yetti fanafilo, fanafilo kuyuramız. Otel! Ne, ne? Yetti! Kıraklarımız. Ben prakta aldım daha var, uzun suçu böyle ben. Otelini meşgul yandı etti ben. Yeter sana yakışık mıyız sana? Yoktu, yoktu, yoktu. Yetti. Yetti, ekmedem. Madem, madem, yeee.